бар құрсам боласыз. Пепси Зеро шырын шәкерсіз. Кәйфият көтерер туну күн. Пепси Зеро хамаге мазмун. Я Пепси Зеро, я Пепси Зеро. Тамы зор шәкері ек, ман үшін бұ зор танлу. Пепси Зеро, шәкерсіз зор там. Amin baroketdan. Bon debut muzqaymoqlari. Bon debut. Er degani shunday bo'lsa. Ey menga qara. Nega og'zingga talqon solganday o'tirasan-a? Til zaboning bormi o'zi seni? Xo'p dedim-ku. Nega ha deb majburlaysiz-a? Qanday qilib qilsizdan pul so'rayman axir. Zo'rqa o'zini o'zi yeplab yurgan bo'lsa. So'rayver. Boqib katta qilib qo'ydik. Menga pul kerak deyapman-ku senga. O'zingda bir so'm bo'lmasa. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oyada yaxshi dam oldinglarmi? Yaxshi, rahmat. Qizim o'zingcha yaxshi dam oldingmi? Bo'ladi, yomon emas. Oyi, kecha maosh olgandim. Shuni olib qo'ying. Qizim, sizdami, dadamdami tursin? Axir meni boqib ketdi qildinglar. Mana ishlayapman. Sizlardan qarzim bor. Qizim, haligi Maylojon, olib qo'ying. Men ishga kech qolyapman. Yaxshi o'tiringlar, hop. Mayli, yaxshi borib kelgin. Hop. Hali ham o'tiribsanmi? Yur, biror joyga boramiz. Qayerga borasan? Shuncha ish qarab turibdi-ku, qara. Ish ishni deb umringni o'tkazyapsan. Ha, aytgancha, kecha seni raqamingni bir insonga bergandim. Qo'ng'iroq qilib ko'tarmabsan. Nima? Men senga bekorchimanmi? Begona odamlar bilan gaplashib o'tirgani. Shuncha ish turganda. Keyin meni raqamimni iltimos. Birovlarga tarqatib yurmagin. Men sendan buni so'ramayapman-ku. Menga qara, o'tiraverasanmi? Yoshing 35 ga qarab ketyapti. Turmush haqida ham bir o'ylasang bo'larmidi? Seni boshingda o'tiribmanmi? Bilasanmi? Men bu darajaga osonlikcha erishganim yo'q. Endi shuncha narsani, shuncha karyerani bitta turmushga almashamanmi? Qayerdan bilasan, ertaga kuyov to'ri, bo'ldi, yig'ishtir, ishlamaysan desa. Shuncha narsani nima qilaman keyin? Ko'pchilik meni rahbarligimni, olayotgan maoshimni so'rab kelishyapti o'zi. Kamiga yana ertaga yana dadamga o'xshagan bo'lib chiqsa, kuyganim qoladi. Ey, nimaga o'ylanib qolding? Seni xayolingacha shu gaplar o'rnashib qolgan. Yaxshi niyat qilsang, albatta seni baxtli qiladigan keladi. Ha, mayli, xo'p, bo'pti. Ko'p gapirib yording. Bo'pti, yur tashqariga chiqamiz. Ketdik. Zulfiya Nazamovna, sizga mana buni tashlab ketishdi. Tushunmadim. Siz kim nima tashlab ketsa olib qolaverasizmi? Siz vazifangizni bilib bajaring. Vositachilik qilavermasdan. Hop. Uzr, Zulfiya Nizomovna. Bugundan boshlab bu yoqqa begona insonlarni kiritmang. Bunaqa ortiqcha sovg'alarni menga keragi yo'q. Voy. Bu nima ekan? Qani beringchi? Mana. Bo'pti, siz ketavering. Hop, qani. Vau. Nega olib qolding buni? Nima qipti? Sovg'a bo'ladi-yu, olmaymanmi? Odamam shunaqa bezbet bo'ladimi?
Menga sovg'a berishga qanday haddi sig'di uni? Sen o'ylaganda ma, ol. Kerak emas. Bu senga. A? Oy, unaqa qilmasang-chi, to'xta. Ha, qizim. Assalomu alaykum, dada. Charchamadingmi? Va alaykum assalom. Yo'q. O'zingiz zerikmadingizmi? Ha, yo'q. Oyim ko'rmaydilar. Ha. Oying qo'shninikiga chiqqan bo'lsa kerak. Oz kelib qoladi. Ha, yaxshi. Ana oying ham keldi. Oyi qo'shninikiga chiqqanmi deysiz? Ha, men haligi Ana Gulsumnikiga chiqqanding-ku? Ha. Oyi, Gulsum opa qachondan beri sigaret sotishni odat qilibdi? Unday emas, qizim. Sen meni noto'g'ri tushunyapsan. Dada, balki bas qilarsiz. Qizim, sen oyi, qachongacha dadamga sigaret, aroq tashiysiz? Nimadan buncha norozisizlar? A? Men o'rnimga o'g'il tug'ilganda, balki hammasi yaxshi bo'larmidi? Gapiringlar. Qizim. Bolam. Bolam, to'xta. Maqsadi nima bularni o'zi? Nega menga yopishib olishgan? Turmushga chiqishni istamasanga majburlashadi. Hal oldinda tugallanmagan qancha ishlarim turibdi. Turmush, turmush. Mana bittasi uyimda o'tiribdi. Ismimni taniganimdan beri shu ahvol. Onam bechora kaltak zarbidan tuni bilan ingrab chiqadi. Ermi shu? Ota degan ham uyalib ketaman ba'zida. Kiring. Assalomu alaykum, Zulfiya Nizomovna. Va alaykum assalom. Nodir opa bugun kela olmas ekanlar. Tinchlikmi? Qaynanasi nimasi bo'lmayotgan ekan. Tushunarli. Mayli unda. Siz qo'ng'iroq qilib hol-ahvol so'rab turing. Biror yordam kerak bo'lsa aytsin. Xo'p. Direktor kelmadilarmi? Yo'q, kelmadi hali. Bugungi majlisni ham o'zingiz o'tkazar ekansiz. Shit, metrodas. Biror nima dedingizmi? Ha, yo'q. Sizga emas, boravering. Xo'p. Ay. Dadasi, biz sovchilarni rad etmasligimiz kerak. Ular juda ham yaxshi oila. Ularga Zulfiyani martabasi ham maoshi ham qiziq emas. O'g'li baxtli bo'lsa bo'ldi. O'g'li uylanmagan, chet elda o'qib kelgan ekan. Onasini aytishi bo'yicha o'g'lini dedigan bo'lsa qiz chiqmayotgan ekan. Yosh o'tgan sayin ko'ngli ham nozikgilashib qoladi, dadam. Bilasiz-ku, dadasi, qizingizga har doim bunaqangi yaxshi joylardan sovchi kelavermaydi. Ularni ko'ngillariga qarashimiz kerak. Menga qolsa, o'sha birinchi kelgan sovchiligiga uzatsam degandim. Lekin kechagi qilgan ishlarimiz juda uyatli bo'ldi-da. Mayli, eslamang. Har qalay, avvalgidan ko'ra ancha bosilgansiz. Qizim sho'rlik, ikkalamiz ham janjallashganimizni ko'raverib bezillab qolgan bolam bechora. Ha, endi imkoni boricha janjallashmaslikka harakat qilaman. Sen ham o'zi munday qotib o'tirasan-da, bunda aytilgan ishni dadil-dadil bajarmaysan. Nima qilay? A? Nima qilay?
20 yildan buyon sizga aroq tashsam, topgan maoshimga sizga sigaret tashsam, yana mendan nima kerak sizga? Qizim katta bo'ldi. Unga shunday o'rnak bo'lsak yaxshimi? Qarang, yoshi ham o'tib ketyapti. Qizim bechora turmushga chiqishni ham o'ylamaydi. Jim, yana Zulfiyani oldida gapirib o'tirmagin. Bilaman. O'zimda ham ayb bor. Sigaretimni ber. Ana, yana shu sigaretni alamingizni olasa, bilib qo'ying. Bu kechda Zulfiyani sizdan ko'ngli qoladi. Ota-ona bo'lib unga nima qilib berdik, a? Har kuni tortishamiz, urushamiz. Qizimizni oldida namunali ota-ona bo'la olmadik. Bo'ldi qiling. O'zi yuragim siqilyapti. Bo'pti, yuragingiz siqilayotgan bo'lsa tinch qo'yaman. Oling, mana shu zahri qotil bilan qoling. Mana shuni tutuni sizga orom beradi. Kiring. Yaxshimisan? Yaxshi keldingmi? Yaxshi, rahmat, ha. Qaynoning yaxshi bo'lib qoldimi? Ha, rahmat, yaxshi. Bilasan-ku, endi qarichilik tez-tez kasal bo'lib turadi. Ha. Ha, dugonajon, hisobot oxiriga yetmay qoluvdi. Shunga sal keyinroq topshirsam bo'ladimi? Lekin, bitta sen qolding. Endi ko'rding-ku o'zing ahvolimni. Ana. Ana senga tirik misol. Ana ko'rdingmi? Oila, farzand doim ishlashingga xalaqit beradi. Qaysidir tomondan tortib turadi. Xo'p, men ku dugonangman, qabul qilaman. Rahmat. Agar mendan boshqasi begona rahbar bo'lganda, menimcha bu holatingni tushunmagan bo'lardi. Endi tasavvur qil. Men ham turmushga chiqsam, oila bilan o'ralashib, farzand tarbiyasiga sho'ng'ib ketsam. Buni o'ylash o'zi dahshat. Tasavvur qilyapsanmi, ering o'tirib olib, xotin bolaga qara. Xotin ovqat qildingmi? Xotin nekirlarni yuvmading. Bu yoqda qaynonang tursa qoshlarini chimirib. Nega tashqari supurilmagan? Kelin nega voqli turmadingiz? Nega nevaram yig'laydi? Buni o'ylash o'zi dahshat. Kamiga ering sigaretga yugurtirsa, senga ayol boshing bilan spirtli ichimliklar sotib oldirsa, dumalab ichib yotsa. Dugonajon, hammada ham unaqa emas. Bilmadim, menda shunday. Esimni tanibmanki, dadamni hech ham xushyor ko'rmaganman. Har kuni oyoqda tura olmaydigan darajada mast bo'lib kelardilar. Bilasanmi? Qiz bola otasini o'z kumeri deb biladi. Bo'lajak turmush o'rtog'i otasi kabi oila qo'rg'oni, mard, jasur posbon bo'lishini istaydi. To'g'ri. Lekin men otam unday emas. Er degani shumi? Aytchi menga. Nima deyishni ham bilmayman. Meni kechir o'rto. Ha, mayli. Dada, tinchlikmi? Ha, qizim. Nima bo'ldi sizga? Qon bosim oshdi shekilli. Og'zlarim qurib ketdi. Hozir. Suvingni olib ber. Hozir olib kelaman. Mana. Yaxshimisiz? Yaxshiman. Rahmat. Yaxshimisiz? Doktor chaqiraymi? Yo'q, yo'q, yo'q. Oying qayerda? Oshxonadalar. Ha, yaxshi. Mayli qizim. Seni ham ishdan qoldirmay. Ketaveraymi? Ha. Yana suv ichib oling. Oling. Xotirjam borib kelaver. Rahmat. Mayli, men ishga ketdim. Xo'p. Xo'p. Yaxshi borib kel.
Alo. Assalomu alaykum. Sizchi, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Kim bu? Yuzga sovchilarni yuborgandik. Aytishgandim. Yo'q. Aytishgani yo'q. Iltimos, shunchaki gaplashaylik. Kirasiz, juda yaxshi. Sizga ko'ngil qo'ygan ekanman. Opajon, meni tinch qo'yinglar. Sizlar bilan uchrashib o'tirishga meni ortiqcha vaqtim yo'q. Meni boshqa bezovta qilmang. Jiyaningizga ham aytib qo'ying. Bemalol boshqa qizga ko'ngil qo'yaversin. Meni bekorchi vaqtim yo'q. Alo, alo, Sofiya. Boshqa qiladigan ish yo'qmi bularni? Mumkinmi? Keling. Keling, nima xizmat? Dangal aytaman. Kecha sovchilarni yuzga yuborgandim. Rad javobini beribsiz. Nima kutgandingiz? Ikkimiz ham yosh bola emasmiz. Hech kim bu hayotda yolg'iz o'tmaydi. Ajabmas taqdir bo'lib. Buni xayolingizga ham keltirmang. Hozir meni turmush haqida o'ylashga ham vaqtim yo'q. Taqdir bo'lmaydi ham. Keyin bu yerga kelib vaqtingizni o'tkazib bekor qilibsiz. Yaxshisi o'zingizga boshqa ermak toping. Nima deganingiz bu? Qanaqa ermak? Oila qurish, kimdir ko'ngliga yo'l topish siz uchun ermakmi? Ha. Rosa aqlli ekansiz. Ermak bo'lmay, nima unda? Sizda ko'ngli yo'q insonga bosim o'tkazish yaxshimi? Men sizga qachon bosim o'tkazdim? Sizni yoqtirdim. Hayotimni siz bilan bog'lashga qaror qildim. Shu bosimmi? Ha, men uchun bosim. Mayli. Gapingiz tugagan bo'lsa, ketishingiz mumkin. Bu yer sizga uchrashuv joyi emas. Bu rasmiy idora. Hayotingiz meni ko'chamdan boshqa yoqqa burganingiz yaxshi. Baribir meni ko'ndira olmaysiz. Bunchalik xudming bo'lmang. Xademay, 40 ni qoralaymiz. Menga ko'p farqi yo'q. Ammo siz men bilan ishingiz bo'lmasin. Chiqib keting xonamdan, iltimos. Kimdir bormi, qaramaysizlarmi? Hoy! Hali kunlar keladi. Yolg'iz qolganingizda, yoningizda bir mehribon inson bo'lmaganidan afsuslanasiz. Chiqib keting dedim. Tushunyapsizmi? Siz eshik yonida nega o'tiribsiz? Kimni bo'lsa ruxsatsiz kiritaverasizmi? Bu yer sizga karvonsaroymi? Opa, uzr. Oho. Asablaringiz charchabdi-ku, ha? Yoningizda mendek inson bo'lmagani uchun shunday bo'lyapti. Tushundingizmi? Ruxsat. Xo'p. Haligi sovchilar qaytib kelmadimi? Yo'q. Zulfiyani ishxonasiga borgan ekan, quvib sotdi. U yigit bo'lsa, o'lsam ham shu qizga uylanaman deb turibdi. Nima qilishga ham boshim qotib qoldi dadasi. O'sha bola bilan uchrashishim kerak-da. Nimaga? Tashlaymi? Nimani gaplashasiz u bola bilan? Unga aytadigan gaplarim bor. Mayli, kuya. Nima deyishingizni menga ham ayting, o'sha gaplaringiz. Yo'q. Faqat erkaklar gaplashadigan gap. Ish qilib, qizimni qaysar ekanligini aytib, ko'nglini sovutib yubormang. O'ylab gapiryapsanmi? Aslida menku qizimni yolg'iz o'tishiga sababchi. Menga qolsa qizim bugunoq baxtli bo'lishini istayman. Bo'ldi, xafa bo'lmagin. Baribir qarorni o'zing qabul qilasan-ku. Uni gaplari negadir yuragimga botdi.
Hali hech kimdan bunaqa gap eshitmaganman. Qanday haddi sig'di ekan, bunaqa deyishga menga. Sen ham jim turmagandirsan-da? Biror narsa degan bo'lsang, u ham chidab tura olmagan. Nima qilsa ham erkak kishi u. Yo'q, qarorim qat'iy. Men turmushga chiqmayman. Oy, nimaga odamlar meni tushunmaydi? Nima men ularga endi yuragimni ochib ko'rsatishim kerakmi? Men uchun turmush, oila, er degani umuman keraksiz narsa. Bunaqa emas. Zulfiya, iltimos, har xil gaplarni gapirmagin. Agar qalbingni menga ochmoqchi bo'lsang, bemalol. Men seni eshitishga tayyorman. Tushun, bu Allohning buyrug'i. Yolg'izlik faqat yaratganga xos narsa. Dugonajon, sen ham baxtli bo'lishga haqqing bor. Qizim nega oila qurishni istamaydi? Bilaman. Hamma ayb menda. Uni baxtiga men tug'ona bo'lib kelyapman. Shu paytgacha o'zimni yig'ishtirib ola olmadim. Ulfatlarga qo'shilib, kayf safo qilib yuraverdim. Onam rahmatli shu qizimni oliy ma'lumotli qildi. Men esa otasi bo'la turib, qizimni holidan xabar ola olmadim. Na onasiga yo'l berdim, na o'zim harakat qildim. Shunchalik noshud ota bo'lamanmi? Anun ko'p. Ey ko'ngil san. Bexabarsan. Oh, huzorim. Xotin. Oh, xotin. Voy sho'rim, nima bo'ldi? Bu nima ahvol dadasi? Yana ichib keldingizmi? Sizga aytgandim-ku. Bugun sovchilar keladi deb. Nima? Sovchilaringni men kuzatamanmi? Sen turganda? Nima deyishyapti o'zi? Nima deyishardi? Qizingiz nimaga hali ham turmushga chiqmagan? Kasali bormi? Yoki kimgadir ko'ngil qo'yganmi deyishyapti? Yer yorilmadi, yerga kirib ketmadim. Qizingni o'zidan so'ramadingmi? Nega turmushga chiqmayotganini? Nima? Faqat ayib qizimdami? Sizda hech qanday ayib yo'q-a? Aslida sizni deb u hammasiga qo'l siltagan. Meni tinmasdan haqorat qilishingiz, kamsitishingiz Zulfiyani ruhiyatiga ta'sir qilyapti. Er degandan ko'ngli qolgan. O'chira ovozingni. Jinni bo'lganmisan? Meni nima aybim bor? Agar o'g'il tug'ganingda bunaqa narsalar bo'lmasdi. Nima? Mendam ayib. Men ham qiz bo'lsin debmanmi? Allohimni buyurgani bo'lsa. Shirk keltirmang, jon dadasi. Yana bir marta meni ayblasang, biror joyingni mayib qilib qo'yaman. Keyingisida o'g'il tug'sang bo'lardi. Yo'q, darro kasalga aylanding. Tug'ish mumkin emas bo'lib qoldi. Tamam. Hammasi tugadi. Xotinim Madinani ham diliga ozor berdim. O'g'il tug'madin deb kamsitdim. Qizimga achchiq qilib, onasidan alamim oldim. Mana bugun qizim mendan nafratlanadi. Lekin menga sezdirmaydi. Uyam meni jazolash uchun turmushga chiqmay meni battar azoblayapti. Buni kech angladim. Afsus. Alo, ishdaman. Alo, Zulfiyaxon, sizmisiz? Ha, kim bu?
tushunmadim. Nega sizni tanishim kerak? Jahlimni chiqarmang. Raqamimni qayerdan oldingiz? Topdim-da. Men Sanjarman. Tanidingizmi? Sanjar. Meni bezovta qilmang deganman sizga. Ya, bo'ldi, endi yig'ishtiring qaysarlikni. Men faqat sizga uylanaman, tamam. Agar yo'q desangiz, unda ertaga militsiyadan kelib olib ketishadi. Nima? Kelingiz joydami? Siz menga hozir tahdid qilyapsizmi? Yo'q, rost gapiryapman. Meni xotinim sifatida sizni jazoga tortishadi. Qo'ysangiz-chi, bu mag'ir gaplarni gapirmang. Nima sizga mendan boshqa qiz qurib qoptimi? Qurib qolibdi-da, na iloj, qarang. Rubaxoning ishqi malikaga tushdi. Na iloj, endi malika rahim qilishlarini kutamiz. Mayli bo'ldi. Qo'ying maydalashmang. Meni tinch qo'ying, xo'p. Tavba qildim. Qurbaqamish. O'lsa men qotil bo'larkanman. Ahmoq. Hazillashyapti shekilli. Zulfiya, bola. Ha, oyijon. Bugun uchrashuvga chiqasan, qizim. Nima? Kim aytdi buni sizga? Men aytdim. Siz? Shu paytgacha seni men tushunmagan ekanman. Seni qalbingda bitmas yara bo'lib qoldirgan iz men tufayli ekanligini anglamagan ekanman. Nimalar deyapsiz? Gapimni bo'lmay eshit. Har bir qiz bo'lajak turmush o'rtog'ini xuddi otasi kabi mehribon, g'amxo'r bo'lishini istaydi. Men esa senga unday bo'la olmadim. Natijada yuragingda bo'lgan nafrat men orqali paydo bo'ldi. Meni kechir qizim. Senga bu gaplarni o'zim aytishim kerak edi. Dada, unday emas. Aslida sen o'rningda o'g'il farzandni istaganim men. Paskash otang bo'laman. Qiz bolaning mehri o'g'ilnikidan kam emasligini anglamagan ekanman. Seni jonimdan ortiq yaxshi ko'rishimni kech angladim qizim. Ko'z oldimda yoshing o'tib, gap so'zlarga qolayotganing meni azoblay boshladi. Dada, unaqa demang. Sizni hech qachon ayblamaganman. Shunchaki onamni chekayotgan azoblari uchun o'ksinganman xolos. Qizim, Sanjar yaxshi yigit. U men kabi noshud, yaramas kimsa emas. Otajon, siz hech ham yaramas insonmassiz. Siz meni posponimsiz. Shu kungacha qalbimda qancha kurash ketgan bo'lsa, siz yomon kimsa emas. Mehribon, oqko'ngil ota timsolida gavdalantirganman va o'zimni shunga ishontirdim. Meni kechir, qizim. Jonim bolam. Kayfiyating yaxshi seni? Ha, mumkinmasmi? Ha, mumkin. Anov yigit-ku, o'zi ekan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz biror joyda ishlaysizmi o'zi? Ha, lekin hozir ishlamayapman. Sizni ko'ndirish bilan ovoraman. Unda ishlaringizni bemalol qilavering. Demak, rozisiz. Men hali unaqa demadim. Hamma narsaning chegarasi bor. Menda chegara nima qilsin?
Mayli. Men ishim ko'p. Ha. Bu qizi nima qilsa bo'ladi? Har qalay bugun sizni quvib solmadi-ku. Bu rozilik nishonasi bo'lsa kerak. Yo'q-e? Ha. Kelasanmi, turaverasanmi? Ha, ha. Uzr, kechirasiz. Oy. Bilaman. Qizim men tufayli yoshi ancha o'tib qoldi. Bolaligi juda qiyin o'tgan. Men qizimni ko'z oldida onasini ko'p urganman. Kamsitardim. Maqsadim o'g'illik bo'lish edi. Zulfiya katta bo'lgan sari mendan qochadigan, hatto men kelsam uydan chiqmaydigan odat chiqardi. Keyin onam uylariga olib ketib, o'zlari tarbiya berdilar. Zulfiya o'qishga kirgach, onam o'tganlardan keyin bizni yonimizga qaytdi. Men esa battar ichkilikka ruju qo'yib, yomonlashib ketdim. Demak, Zulfiya shuni ta'sirda ulg'ayib, turmush qurish, oila degan tushunchalardan yiroq bo'lib ketgan ekanda. O'g'lim, siz yaxshi yigitga o'xshaysiz. Agar qizim uchun yurakdan yaxshi ko'rsangiz, uni ko'ngliga yo'l toping. Uylaning. Va zinhor, men qilgan xatoliklarni qaytarmang. Farzand oilasi nima ko'rsa, shuni xotirasida muhrlab qolar ekan. Biz qizimizga yaxshi o'rnak bo'lmadik. Siz uni baxtli qiling. Sizga shu gaplarni aytmoqchi edim. Bunga so'z beraman. Zulfiyani ko'zdan bir tomchi yosh oqmaydi. Uni kamsitmayman. Hayotda faqat otasigina emas, uni hurmat qiladigan, ardoqlaydigan erkak ham borligini isbotlayman. Mayli. Ertaga yana bir urinib ko'raman. Dugonajon, yaxshimisan? Seni ko'rib xursand bo'ldim. Rahmat. O'zing yaxshimisan? Tuzumisan? Ketdimi? Ha. Bechora oshiqni rosa qiynading-da. Ha, rahming kelyaptimi? Bo'ldi-da endi. U ham yoshi ketmas-ku. Qo'yvor. Biroz qiynalsin. Menga erishish oson emasligini bilsin. Voy-voy. O'zingni jaz taroziga solasan-da. Nima, arzimapmanmi? Arzisan, o'rtoqjon, arzisan. Ha, ketik yaxshisi. U bu joyga boraylik. Do'kon aylanamiz. Biram aylanishni yaxshi ko'rasan. Voy, gapirma. Ishni kim qiladi? Endi o'zing rahbar bo'lsang. Bo'ladi-da ishim. Ketik, ketik yur. Men buningdan avvali ikkita. Hay, ketik yur. Hozir. Eh, Nodira. Qo'ymaysan-da. Qani ketdik, ketdik. Yura qo. Oy. Yana kepti. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Ha, Zulfiya, bilasizmi, sizga arzimagan sovg'am bor. Voy, voy. Ruxsat bersangiz, qo'lingizni bersangiz taqib qo'ysam. Voy, yarashdi. Yoqdimi? Bo'ldi endi. Shuncha noz qilganingiz yetadi. Senga rosa yarashdi. Yuraverasizmi? Siz tengilar buvi bo'lyapti. Chiroyli ekan, rahmat. Chiroyli ekan. Baxtli bo'linglar. Yoqdimi? Ha. Niyatingiz jiddiymi deyman-a? Ha, bo'lmasam-chi. A, mayli, men sizlarga xalaq bermayman. Baxtli bo'linglar. Ketdim men. Bo'pti. Men ketdim. Ha, mayli. Yuring. Aylanamiz. Bilasizmi?
Falokatdan. Bondi Beauty muzqaymoqlari. Bondi Beauty.